Tong bilan, erta tong bilan, dilnavo. Ya, kelin, turdingizmi? Yaxshi, молодец. Bu qaynakalaringizni noto'g'ri tushunmang. Kecha aytdimku, qiz bo'lmaganiga bular ertalabdan turib ishlashga o'rganib qolishgan. Bizga dejavu bo'lib qolgan bu. A sizga bir non yopdim, kulcha non. Shuni bir tishlab niyat qilib yesangiz, tug'iladigan o'g'lingiz o'g'il bo'lib tug'iladi. Ha, mayli, bering, o'zim supuraman. Ha, bering, xotiningni o'zi supuradi. Qo'y. San bor, qaymoq olib kel. O'g'lim, o'tini yaxshi yoqmabsiz, non qizarmadi. Tappi yo'q. E, tappi qiling deyman-ku, o'g'lim. Onangiz yo'qligini bildiryapsiz, o'g'lim. Yo'q, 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 yaxshilab yo'q, anaqa qolib ketyapti. Ha, dada, nima qilyapsizlar? O'zim qilaman-ku. E, kelin. Endi noto'g'ri tushunmaysiz, siz kelmasingizdan oldin o'zimiz qilardik-da shunaqa ishlarni. Endi bizga depilyatsiya bo'lib qolganda bu ishlar. Ha, mayli, keling, o'zingiz qiling. Давай, yo'q. E, san chayasan, ey, hayol surma. Uf, dadajon, ha, endi shuni qilmanglar, o'zim yuvaman. Ha, mayli, keling, yuving. Faqat bavida yuving, xo'p? Bu rahmatli onasi o'lishidan oldin aytgandi. Faqat bavida kirlarni yuvinglar degandi. Sababi oq kiyimlarni oqartirar ekan, dog'larni ketkazar ekan, allergiya chaqirmas ekan. Ha. Yig'lama, yig'lama. Onangni eslatdim, ha. Onangni eslatdim, ha. Igna kirib ketmasin, ehtiyot. I? Dadajon, nima qilyapsizlar? Eh, kelin, ko'rpa qo'yyapmiz. Ё-моё. Qayni ukangiz yaqinda to'y-ku, shunga paxtasini almashtiraylik, бесплощадный bo'lib ketibdi. Ha, bering, o'zim qilaman. Ha, keling, keling, keling. O'zingiz qiling. Ehtiyot bo'ling, kelin. Hozir kelinlarni shunday qilib ishlatmasang, o'zidan bilib qilmaydi. Boshini jo'rtiga boshlab berasan, keyin o'zi xijolat bo'lgandan davomini davom ettirib ketadi. Yana nima ish qildiramiz? Kompot yopib turaylik. Banka yopib turamiz. Menga qara. San jo'rtiga bankalarni yuvib turasan, san крышка sini yopib turasan, man pomidorni to'g'rayman, xo'p? Man nima qilay? San bunisida ko'rinmasdan tur, chiqar, nima deydi. Bori qo'rsan, boya onangni deb nimaga yig'lading? Onang o'lganiga qancha bo'lgansan, endi deysan, Onangni ko'rmagansan. Bu onasini ko'rmagan, yig'lab yotibdi. Alo, assalom, qarindoshlar. Topingizlar, biz Toshkent Cityda. Mardonbek qo'ylarni olib kiribdimi? Qo'yingiz, jim turib turing, anaqa qilib turing. Ay, Toshkent Cityga keldik. Shunday chiroyli, ay, ko'zlar. Magic City. Ha, Magic City ekan. Kiyingizlar sizlar ham, maylimi? Hozir rasmlarga tushaman, shunday jo'nataman. Voy, Osimjon, muncha mazza sizga. Juda chiroyli joylarda aylanib yuribsizlar, ko'z tegmasin iloyim. Yo'l aylansang menga nima, so'qimlar. Undan ko'ra uyingni jiynashtirib o'tirsang bo'lmaydimi? Qayerga borsa videoga tashlaydi meni ichimni kuydirib. Minglarga kirib yuring. 40 mayizni yeganlarim dunyo turguncha.